Бул бешинчи жылкы көчөттөр. Кытайга плюс 28 алып атат да. Ошондой. Канча кило бар оюңуз боюнча? Мынада бир 30 килодай бар азыр мынасында. Караң, үстүдөн караганда мөмөлөр анчалык да көрүнбөйт. Ha, мындай көтөрсөң бул кара. Мына ой, ой. Эме итальянский болсо жамгыртан бошунчуктан коргойт. Калибровкасы боюнча да сүйлөп коюң. Мына живой отзыв мына элдерге эми. Мына канча сом? Канчасы? А мыякка келесиз, келиң. Калибровка мыяктагы да. Ал терип келдиңиз го. Бир көрөлүкчү. Туз маалымат да элге мындай. Акыйкатта мындай. Даярдыксыз алынып жаткан видеолор. Ушу жөнөкөй видеолор жакшы болот экен да элге. Ха. 36 экен. Мына 36 калибровка. Мына колу кармап турат дебеңиздер. Мына кол кармабай эле өзү эле турат. Кое берейин. Кое бер. Өзү эле турат. Бул деген сөз абдан сапаттуу деген сөз.